Salkam kelinoyimning figurasi judayam chiroyli edi. U bilan judayam yaqin edik. Meni tunda xonasiga chaqirdi. Men xonasiga bordim. Xonasiga borsam, tungi ko'ylakda meni kutib divanda yonboshlab yotgan ekan. Keling, yonimga yot deb chaqirdi. Yoniga borsam, darhol meni quchoqlab lablarimdan opdi. Judayam uning orqa sohalari katta edi. Figurasi judayam chiroyli, judayam mehribon ayol menga juda yoqar edi. Davomini tinglash uchun liki bosing. Mening ismim Sherzod. 17daman. Kollejda 2-kursman. Tushdan keyin esa kompyuter tuzatadigan ustaxonada ishlayman. Uyimiz bilan ammakimlarning uyi orasida butun mahalla korib jim o'tadigan bir qalin devor bor. Og'ir, sovuq, ovoz o'tkazmaydigan devor. Ammakim Toshkentda ishlaydi. Oyiga bir marta keladi, uyda hammaga quvonch olib kiradi. Har safar menga: "Jiyan, bolalarga qarab tur, ozim yo'q paytda ko'z qulog'im sensan", deydi. Bu so'zlar yelkamga yuk bo'lib tushadimi yo meni kattalardek his qildiradimi, bilmayman. Lekin bu ishonchni asrash kerakligini bilaman. Bir kuni kechqurun ammakimlarnikiga kirib, televizorni devorga o'rnatib berishimni so'rashdi. Qisqa fursatda ishni bitirdim. Ammakim choy qo'yib yurdi, bolalarga kulib qaradi. "O'sha kecha jiyanim Alixon, bugun biznikida qoling", dedi. Men esa uyda yotmasam uxlagandek bo'lmayman deb uzr so'radim. Odam ba'zida o'ziga ham tushuntirib bo'lmaydigan holatlarga tushar ekan. Vasvasa, kuzatish istagi, ichki qiziqish. Shu kechadan keyin ichimda ikki ovoz kurasha boshladi. Biri hurmat qil, chegarani buzma, deydi. Ikkinchisi esa hech kim bilmaydi, bir qarasang nima bo'libdi, deya aldab turadi. Yoshman, to'g'ri yo'lni tanlash oson emas, lekin qonun ham, tartib ham, eng muhimi, vijdon ham bor. Keyingi kunlar tinchlik bermadi. Tunda uyg'onib ketaman. Yuragim betinim uradi. Devorning narigi tomonidagi uy, bolalarning sokin nafaslari, oshxonadan kelayotgan choy hidi, hammasi galati tuyg'ularni uyg'otadi. Bir kechir bir qarab qo'yay degan vasvasa keldi. Lekin devor oldida to'xtadim. Qadamlarim qotdi. Meni to'xtatgan qo'rquv emasdi, uyat edi. Inson o'zini to'xtata olsa, o'sha payt kattalikka qadam qo'yadi. Men esa qaytdim. Ammo vasvasa yo'qolmadi. Oradan kunlar o'tdi. Ishda bir injiq kompyuterni tuzatish bilan ovora bo'ldim. Qo'lim ishda bo'lsa ham fikrim chalg'igan. Har safar o'zimga savol beraman: nima qilyapsan, Sherzod? Nimani o'ylayapsan? Bir kuni ammakim menga telefon qildi. "Ishdan keyin chiq, muhim gap bor", dedi. Uchrashdik. U menga qarab sokin, ammo qat'iy ohangda gapira boshladi. "Sherzod, men senga ishonaman. Sen yaxshi bo'lasan. Lekin so'nggi payt o'zingni galati tutyapsan. Bizning uyga, bolalar uyiga hurmat bilan qarash kerak. Chegara bor. Chegarani buzgan odam avvalo o'zini yo'qotadi." So'z topolmadim. Faqat boshimni egdim. "Uzr. Men vasvasaga berilib qoldim", dedim. U bosh chayqadi. Vasvasa ham sinov. Lekin sinovga yiqilsang, undan katta yo'qotish yo'q. O'zingni asra, jiyan. Bu so'zlar yuragimga otdek urildi. Men hech narsa demadim. U ketdi. Men esa o'sha devorga tikilib qoldim. Bir devor, ikki dunyo deb o'yladim. Narigi tomonda tinchlik, hurmat, oilaviy muqaddaslik. Bu tomonda esa men. Vasvasa va vijdon o'rtasida qolgan yigit. Oradan vaqt o'tdi. Ishimni yaxshiladim, o'zimni band qildim. Bosh vaqt inson dushmani. Bandlik, najot. Har kuni uyga kelganda devorga qarayman. Rahmat senga devor, deyman ichimda. Sen meni ajratding, lekin saqlading ham. Bir kuni ammakimning eri amakim uyga keldi. Menga qarab jilmaydi. "Jiyan, sen bo'lmasang, bolalarim tinch bo'lmasdi, rahmat", dedi. O'sha so'zdan so'ng ko'zimga yosh keldi. Chunki men u ishonchga xiyonat qilmaganimdan faxrlandim. Ammakim bir kuni menga shunday dedi: "Har kim adashadi, Sherzod.
Lekin o'zini to'xtata olgan odam haqiqiy inson. Endi har safar o'sha devor yonidan o'tsam, bir lahza to'xtayman. Qo'limni sovuq toshga tekkizib shunday deyman. Bu devor meni ajratgani uchun emas, asragani uchun bor. Chunki ba'zan ajratish saqlashdir. Chegara bu hurmat, hurmat esa tinchlikning ozi. Bugun yana kech qaytdim. Ko'chada bolalar kulgisi, oshxonadan non hidi. Devor yonida to'xtadim. Yuragim tinch. Chunki men bu safar o'zimni yengdim. Men endi bilaman, vijdon jim bo'lishi mumkin, lekin u hech qachon sukut saqlamaydi. Oradan yillar o'tdi. Endi men o'sha paytdagi shoh, hayajonli Sherzod emasman. Hayot menga jim bo'lishni, fikrni ogizdan avval yurakdan o'tkazishni o'rgatdi. O'sha devor hali ham turibdi, oqargan, ko'hna, lekin hanuz jim. Men esa o'sha devorga qaraganimda o'zimni ko'raman, yoshligimni, adashgan nigohlarimni, ichimdagi jim aybni. Kollejni tugatdim, endi ustaxonani o'zim boshqaraman. Ammo har safar yangi shogirdlar bilan ishlaganimda, ularda o'sha o'zimni ko'raman, yosh, ishonuvchan, hislariga bo'ysunadigan, hali hayot sinovini bilmagan bola. Ularning har biriga ichimda aytaman, ey bola, men qilgan xatoni qilma. Ishonchni yo'qotish olimning sekin shakli. Bir kuni kechqurun ustaxona eshigini yopayotganimda, orqamdan kimdir ovoz berdi. Sherzod. Burilib qarasam, u Asal opa. Endi u yosh emas, ammo ko'zlarida o'sha tanish nur bor, tinchlik, ammo chuqur iztirob bilan aralashgan. Uning sochlariga ozgina oq tushgan, yuzida esa yillar yozgan chizgilar, ammo har biri sabrning izidek. Assalomu alaykum, opa, dedim hayajonimni yutib. Va alaykum, Sherzod, dedi u sokin ovozda. Seni ko'rib xursand bo'ldim. Anchadan beri o'ylardim bir uchrashsak deb. Jimlik cho'kdi. Yuragim urayotgandek emas, urilib ketayotgandek edi. U bir zum qarab qoldi-da, dedi. O'sha payt sen yosh eding. Men ham balki tushunmadim, balki kechirim so'rashim kerakdir. Lekin men o'sha kechani eslaganimda seni yomon ko'rganim yo'q. Faqat yuragingda ayb qolib ketganini bilaman. Men chuqur nafas oldim. So'z topish qiyin edi. Opa, men o'sha kechadan keyin o'zimni kechira olmadim. Har safar o'sha devorni ko'rsam, ichimda o'g'riq paydo bo'ladi. Siz mendan ranjidingizmi? U jilmaydi, ammo bu jilmayishda o'g'riq bor edi. Yo'q, Sherzod. Men senga rahm qildim. Chunki sen o'sha paytda vijdon bilan kurashayotgan eding. Ko'p odamlar bu kurashni yo'qotadi, lekin sen turgan joyingda to'xtading. Shuning uchun men seni kechirdim. Faqat bir narsani so'rayman, o'zingni ham kechir. Uning bu so'zlari yuragimdan to'g'ri o'tdi. Men shuncha yil davomida hammani kechirdim, lekin o'zimni emas. Men asta bosh irgadim. Opa, rahmat. Balki bugundan boshlab men ham o'zimni kechirishni o'rganarman. Asal opa jim kulimsirab. Hayot davom etadi, Sherzod. Devorlar buziladi, lekin vijdon har doim qoladi. Faqat uni toza saqla, dedi. U ketdi. Men esa o'sha devor tomon qarab bordim. Endi u devor menga sovuq ko'rinmasdi. Aksincha, u xotiraning, sabrning, kechirimning timsoli edi. Qo'limni uning ustiga qo'ydim. Qorong'u osmonda oy chiqayotgan edi. O'sha paytda men nihoyat tushundim, ba'zi gunohlar jazoga emas, saboqqa aylanishi uchun beriladi. Shu kundan so'ng hayotim tinchlandi. Har safar devor yonidan o'tsam, yuragimda bir so'z yangraydi. Vijdon jim bo'lmaydi. U sening eng halol do'sting.